Barut! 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 Eşittirip eşitme gerek yok yapsam. Vay! Doğru sen ettiğimi. Ketkim kime yaptı? Bana şu yerde oturup, maza kılıp, bana bu toza havadan tuyup tuyup nefes alıp, kuşların sayraşını kara. Kaldırgaçlar. Tinç yurtta, güzel yurtta, musaffa osmonda, kaldırgaç, oy turibdi. Tog'larning tepasiga qorga qarang. Biz hali ketmaymiz, Nosir aka. Hali endigina erta tong otdi. Mana tog'larga endi quyosh tushdi. Hali tog' ortidan quyosh chiqib kelmoqda. Xo'p, lekin Varyoga endi ikkinchi kunimiz. Xo'p, mana bugun ikkinchi kunimiz. Bugun ketishimiz kerak. Ketasiz, hali biz udabronimiz shou dasturini yozishimiz kerak. Axir bizni ishtirokchilar kutib turibdi. Jon deb mana shu yerda shartlarni barchasini bajargan bo'lardi mana shu yerda. Bitta shart qo'ygan bo'lardim. Udabronni. Xo'p, qanaqa? Faqat uxlash shart. Kim uzoq uxlaydi? Mana shu yerda yotib, maza qilib dam olsa, rostmana xurrak otsa. Ekran qarshisidagi tel tomoshabinlarga ko'rsatib turishdi. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Oqtosh tabiati haqiqatan ham go'zal. Juda ham go'zal. To'g'risi kelib ko'rish kerak. Toza havodan nafas olish kerak. To'yib nafas olish kerak. Yaxshiyam baxtimizga mana shu biz uddabromiz show dasturi bor ekan aynan yoshlar telekanalida. Ha, yaxshiyam mana shu yerni, mana shu Oqtosh qishlog'ini yoshlari bizni mana shu yerga taklif qilishdi. Biz keldik. Mana shu yerda to'yib nafas olyapmiz. Qani bo'lmasa ketdik. Bizni yoshlar kutishyapti. Dasturni boshlashimiz kerak. Ha, qadrli teletomoshabinlar, orangizda Oqtosh nima bo'libdi? Bizni qishloqlar ham juda chiroyli, bizni yoshlarimiz ham uddaburon deydiganlar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qiling. Biz albatta sizlarning murojaatingizni inobatga olamiz va sizlarni qishlog'ingizga ham, sizlarni mahallangizga ham borib, sizlarni sinovdan o'tkazishda davom etaveramiz. Uddaburonligingizni tekshirib ko'ramiz. Yoshlar telekanali biz uddaburonmiz shou dasturi bundan hech qachon charchamaydi, albatta xizmatingizda bo'ladi. Demak, bugungi ishtirokchilarimizni oldiga bormasak bo'lmaydi. Kechqurun yana ko'rishamiz, toza havodan bahra olaveramiz. Ketmaymizmi? Ketarmiz bir kun. Ha, mayli. Qani, ketdik. Salom yoshlar. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar yaxshimi? A'lo darajada bo'lish kerak, ko'rinib turibdi. Xo'sh, demak, biz uddaburonmiz. Mana bugun sizlar bilan birga, siz esa biz uddaburonmiz bilan birgasizlar. Xo'sh. Jamoalar bir emas, 3ta. 3ta jamoa bizni kutib olishdi. Har doim gidek. Endi Nosir aka, bu yerga tashrif buyurdi-ku. Bu yerni so'lim ob-havosini aytmasak, tabiatini go'zalligini aytmasak, umuman bo'lmaydi. Hali aytganimizdek, havoni tozaligini qarang, yoshlarning rang-ro'yini qarang. Eng asosiysi, tog'ni tepasida hamon qorlar bor. Mana shundan xursand bo'layman, qarang. Yarimidan yuqori qorlar bilan qoplangan. Toza havo. Xo'p. Shunday bir so'lim ob-havo tabiat qo'ynida bizning biz uddaburonmiz shou dasturini turli xil qiziqarli shartlariga sizlar tayyorsizlar. Demak, biz ushbu shartlarni sizlar bilan bugun o'tkazamiz. Undan avval bugungi jamoalarning nomini bilib olishimiz kerak. Har bir jamoa o'ziga nom bergan. Lekin bitta savolim bor. Xo'sh. Qo'lingizga nima qildi? Kuydi. Kuydi? Quyoshdami? Yo'q. Mehnat vazifasida kuyib qolgan, to'g'rimi? Ish vaqtida. Ha, bizga hozir xalal bermaydi. Yo'q. Kayfiyatimizni ko'tarishga qo'lni xalaqit beradigan joylari yo'q. Yo'q. Shuni bilib olganimiz yaxshi. Har holda shartlarimiz turli xil bo'ladi. Qo'l bilan bog'liq. Qo'l bilan bog'liqlari bor yoki qo'l ishtirok etadi, ishtirok etmaydi. Umuman olganda xalal bermasa bo'ldi. Xo'sh, demak, birinchi jamoa bilan tanishamiz. Jamoaning nomi? Bizning jamoaning nomi g'oliblar deb o'zimiz qo'ydik. G'oliblar jamoasi. Nima uchun? Maqsad nima g'oliblar deb? Maqsad shartda g'alaba qozonish bo'lish. Faqat shartda g'alaba qozonish, ha? Yo'q, o'zimizni Oqtoshchi g'ururini tepaga ko'tarish. Oo! Bugungi biz uddaburonmiz shou dasturida g'alaba qozonib, Oqtosh g'ururini yana ham yuqori ko'taring. Yaxshi. G'oliblar jamoasi. Ya, kelinglar bir yaqinroqdan tanishaylik. Nimalar bilan bandsizlar hozir?
Qanday kasbni tanladingiz? Men avtomobilni elektrik kasbini tanladim. U kasbga ustaga shogird tushib, shuni o'rganganman. Demak, kelajakda o'zingizni ham avtostoxonangizni ochib, xalqqa, do'stlaringizni avtomobillarni buzilib qolganda yordam bermoqchisiz. Yaxshi, demak, avto elektrik. Sizcha chevarlik menimcha sizning qo'lingizdan keladi. Ha, men hozirgi kunda chevarlik bilan shug'ullanayapman va kelajakda o'z ateliyamni ochmoqchiman. Aytdim-ku men, aytdim, men bilaman-ku men. Chevarimiz. Va siz? Men hozir o'rtog'im Ma'murdan aytganidek, men ham elektriklik sohasi bo'yicha ketmoqchiman, faqat avto elektrik emas, biron bir uyni jihozlari, masalan, mashina texnik vositalarini ulash. Ha, keyin uyni umumiy holda montaj, demontaj. Montaj. Elektr ustasi. Demak, sizga joy kerak emas. Xohlagan odam uy qursa, sizni taklif qilib, bemalol bizni chiroqlarni o'tkazib bering, rozetkalarni qo'yib bering, bemalol siz qila olasiz. Yaxshi. Demak, bu g'oliblar jamoasi edi. İkinci jamoa. Bizning jamoaning nomi Ideal. Ha? Ideal. Ideal. Ideal jamoasi yaxshi. Chunki nimaga? Chunki biz kelajakda O'zbekiston yoshlari ideal bo'lib yetishmoqchimiz. Maqsad yaxshi. Xo'sh, yaqindan tanishsak. Men kelajakda jurnalistika sohasida ketmoqchiman. Teleboshlovchi bo'lmoqchiman. Ha, demak safdoshimiz bo'ladilar. Bo'ldi, qanday yordam kerak bo'lsa, qanday ko'mak kerak bo'lsa, biz hamisha tayyormiz. Endi biz ham endi boshladik-ku boshlovchilikni, aktyorlikdan qanaqadir yordamlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat etishingiz mumkin. Xursandmiz. Men kelajakda arxitektor bo'lmoqchiman. Hozirgi shu kunlarda men asosan chizmachilik mashg'ulotlari bilan shug'ullanyapman. Kelajakda albatta vatanimiz ravnaq uchun katta-katta binolar qurib berishga va'da beraman. Me'mor. Bo'lish niyatingiz to'g'rimi? Qoyil. Men tarjimonlik kasbini tanlaganman va bugungi kunda ingliz tilini o'rganmoqdaman. Bugungi kunda ingliz tilini o'rni hayotimizda juda ham katta va juda ko'p kasblarda ingliz tilini bilish muhim hisoblanadi. Barakalla. Rahmat. Xo'sh, demak, ideal jamoasi. Ana endi 3-chi jamoa. 3-chi jamoaning nomi qanday? Kelishilgan holda yoshlik deb atadik. Yoshlik. Yoshlik jamoasi. Xo'sh, kim bo'lmoqchisiz? Hozirgi kunda men IT sohasi bo'yicha kurslarga qatnayapman. Sababi kelajakda IT texnologiyalari, robototexnika bo'yicha kompaniya ochmoqchiman. Barakalla. Va nihoyat bizlarda ham o'zi yurar mashinalar paydo bo'ladi. Bizni bu mushkulotlarimizni oson qiladi. Men hozirgi kunda kimyo fanini chuqur o'zlashtirmoqdaman. Kelajakda esa farmatsevtikada ishlamoqchiman. Ya'ni yangidan yangi dorilar kashf qilmoqchiman. Juda ham yaxshi. Rahmat. So'nggi ishtirokchimiz. Men kelajakda yaxshi bir stomatolog bo'lmoqchiman. Shu hozir stomatolog bo'yicha hozir fanlarda to'garaklarga qatnashmoqchiman. Demak, bizda 3-chi jamoa yoshlik jamoasi. Yoshlik jamoasi. Yana bir olqishlab qo'ying. Ha, ekran qarshisida o'tirgan aziz teletomoshabinlar, mana ko'rganingizdek, bu kichik bir qishloqda yashayotgan yoshlarimizni orzu umidlari, ularni kelajakka bo'lgan intilishlarini birma-bir eshitib oldik. Qadrli yoshlar, sizlar ham o'z vaqtingizdan unumli foydalaning, sport bilan shug'ullaning, har doim aytamiz, kitob o'qing ko'proq va ilm izlaning va oldingizga katta-katta marralarni qo'ying. O'shandagina siz ham bir buyuk yurtimizga naf tegadigan inson bo'lib yetishasiz. Ana endi shartlarni boshlasak bo'ladi. Asosiy maqsadga o'tsak bo'ladi. Asosiy maqsadga o'tamiz. Shartlarni boshlaymiz. Bizda 3 ta shart bor. 3 ta shartimizda 3 ballik sistemada baholanadi. Har bir shartlarda qaysi jamoa g'alaba qozonsa, 3 ball qo'lga kiritiladi. O'sha shartlarda 2-chi o'rinni qo'lga kiritgan 2 ball va mag'lub bo'lgan 1 balldan qo'lga kiritib boraveradi. Umuman 3 ta shartimiz bor. 3 ta shartda eng ko'p ballarni qo'lga kiritishga harakat qiling. Umumiy hisobda kim qaysi jamoa eng ko'p ballni qo'lga kiritgan bo'lsa, demak, biz uddaburonmiz shou dasturida g'oliblikni qo'lga kiritishadi. Tayyormisizlar? Agar tayyor bo'lsangiz, 1-chi shartni boshlaymiz. Bu
Biz Udobromiz show dasturining birinchi shartiga xush kelibsizlar. Birinchi shartimiz qonun qoidalarini tushuntirib o'tamiz. Xo'sh, demak, har bir jamoa 3 ga bo'linadi. Birinchi ishtirokchi mana bu yerda, mana bu suvda suzgichlarni oyog'iga kiyib, tennis raketkasida tennis sharigini koptokgacha urib boradi. Iloji boricha oyog'idagi yechilib ketish kerak emas. Koptokcha yerga tushishi kerak emas. Agarda yerga tushib yoki oyoq kiyimi yechilib ketsa, uni yana qaytib kiyib, o'sha turgan joydan davom ettirib ketadi. Demak, keyingi ishtirokchining vazifasi nima? Ana u yerda turgan koptoklarimizni belgilar qo'yilgan o'sha belgilarni orasidan adashmasdan har birini orasidan xatosiz olib o'tib borish kerak oxirgi marragacha. Keyingi ishtirokchining vazifasi esa sakrong'ichni olamiz va 30 marotaba sakrashimiz kerak bo'ladi. Agarda adashib ketsak yo bo'lmasa sakrong'ich oyog'imizga ilinib qolsa, to'xtab qolsak, boshidan boshlaymiz. Endi qanday qilib g'olibni aniqlaymiz? G'olibni qanday qilib aniqlardik? Qaysi jamoa birinchi bo'lib ushbu shartimizni bajarib bo'lsa, ya'ni eng so'nggi ishtirokchi 30 marotaba sakrab bo'lsa, demak o'sha jamoa 3 ballni qo'lga kiritadi. Biz Udobromiz show dasturining birinchi shartiga tayyor bo'lsangiz, 1 2 3 boshladik. Qani tezroq suzgichlarni kiyamiz. Xo'sh, qani yaxshi. Voy, keyin. Yaxshi. Barakalla. Xo'sh, davom etamiz. Birinchi bo'lib. Yaxshi, marraga yetdi. Tezroq. Boshqatdan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aha, shoshilmang. Ey! Vosh. Yo, tiymadi. Sakrang 30da. Oxiriga yetkazib qo'yaylik. Ha, ketdi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 1-shartimiz nihoyasiga yetdi. 1 ballni qaysi jamoa qo'lga kiritdi? Yoshlik jamoasi 1 ballni qo'lga kiritdi. Chunki ular yaxshi boshlagan edi. Shartni yaxshi boshlagan edi. Afsuski, ko'ptok bilan munosabatda bo'ladigan futbolistimiz, ya'ni futbolchimiz, bilmayman, adashmasam yo 2 yo 3 marta boshdan boshlashga to'g'ri keldi, to'g'rimi? Demak, 1 ballni yoshlik jamoasi qo'lga kiritdi. Xo'sh, demak bizda 2 ball. 2 ballni qo'lga kiritgan jamoa bor. Haqiqatan ham bu jamoa ideal deyildi. Ideal. Ideal jamoasi ideal 2 ballni qo'lga kiritishdi. Afsuski, ideal jamoasida birinchi bosqichda ozgina to'xtalish bo'ldi. Nimaga? Chunki nimani suzgichlarda raketkani olib kelayotgan ishtirokchi tezroq yuraman deb suzgichlar oyog'idan chiqib ketib qoldi, to'g'rimi? Sizdingizda? Ha, chiqib ketib qoldi, uni kiygancha qarasa allaqachon yetib olgan. Yaxshi ham baxtlariga yoshlik jamoasida futbolchi yaxshi nazangan. Qoyil, endi bizda g'oliblar bor. Birinchi shartimiz g'olibi. Jamoaning nomi ham g'olib. G'oliblari ham. G'oliblar jamoasi. 3 ballni qo'lga kiritishdi. Hozircha ular g'olib. Xo'sh, demak biz 2-chi shartga tayyorgarlik ko'ramiz. Marhamat, sizlar esa birozgina dam olishingiz mumkin. 2-chi shartga nafas rostlab oling. 2-chi shartimiz qiziq deb o'ylaymiz, sizlarga albatta yoqadi. Xo'sh, har doimgidek Nosir akam, qalpoqchani qalpoqqa kiygizish bilan ovora. Nosir akam, bilasizmi, qaranglar mana, ko'ryapsizmi? Mana. Hop. Yo, kiydingiz. Bitta urinishda. 8 marta urinishdan keyingi bitta urinishda kiydingiz. Bitta urinishda. Xolasi mana yana boshqatdan. Ha, boshqatdan qani. Mana eng asosiysi bo'ldi, diqqatni bir yerga jamlash. Diqqatni jamlanglar. Shartimiz mana shunday bo'ladi. Qalpoqcha, qalpoqchani cho'pni to'g'ri ushlash. Mana cho'pni uchidan ushlash kerak. Aha. Sen puflamasang ham o'zi shamol yaxshigina bo'lyapti. Ko'taring, tepaga. Ko'z tegdi. Yo'q, ko'z tekkani yo'q. Qo'l. Qalpoqcha varrakka o'xshab tushyapti. Tepaga, ko'taring oldin.
Kotaring kiying bo'ldi. Kiying ana bo'ldi. Men yordam berdim-da, shuning uchun ham kiydingiz. Qoyil, qoyil. Birinchi bo'lib qaysi jamoani? Qaysi jamoa birinchi shartda g'alaba qozondi? G'oliblar. G'oliblar jamoasi shartni bajaradi. Yaxshi, g'oliblar jamoasidan birinchi ishtirokchi mana bu yerga kelib o'tirib oladi. G'oliblar jamoasi, jamoadoshingiz shartni bajarayotganda umuman yordam bermang. Agarda yordam berib qo'ysangiz, bir og'iz tepaga qilib yordam bersangiz ham 10 soniyadan vaqtingizga qo'shib boraman. Xo'sh, qani birinchi ishtirokchi? Marhamat. Marhamat keling. Qolgan ishtirokchilar sal uzoqroq turamiz. Oxiroq. Demak, biz shartni boshladik. Vaqt ketdi. Qani, qalpoqchani kiyamiz. Tepaga. Xo'sh, tepaga, tepaga. Tepaga. Qani. Qani to'g'ri gapirishyapti. Xo'sh, tepaga. Xo'sh. Yana tepaga, tep ko'taring. Tepaga. Ko'taring oldin tepaga. Tepaga. Ko'tar, ko'tar. Qayoqqa yuribsiz? Orqaga. Shiramiz. Ko'tar. Orqaga. Shiramiz. Vey, tepaga, tepaga. Qalabang, qalak beradi. Tepaga. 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 Meni eshiting, qarabang yerga. Tepaga. Menga qarang. Oldiroq, oldiroq. Pastga tush. Tepaga. Tushir, ketdi. Nosirga ham qalak bermang. Men mana bu jamoaga yordam beryapman. Mana bu jamoaga yordam beryapman. Tepaga, tepaga. Tepaga, tepaga. Tepaga. Yo'q, yo'q, ko'taring, ko'taring. Ko'taring, ko'taring. Orqaroq, orqaroq. Tushiramiz. Tushdik, tushdik, tushdik. Teng ishtirokchi. Teng ishtirokchi. Mana meni eshitinglar, bo'ldi. Tez kiyar. Tez, tez, tez vaqt ketyapti. Tepaga, tepaga. Tepaga, tepaga. Tepaga, tepaga. Tepaga, oldiga. Orqaga, oldiga. Orqaga. Oldiga. Soya aldiydi. Orqaga. Orqaga, orqaga. Tepaga, tepaga, tepaga. Shir, shir. Tepaga. Tepaga, tepaga. Orqaga, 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 orqaga. Kidi. Kidi, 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 kidi. Kelib qoling, kelib qoling, kelib qoling. Qo'ying buni. Qo'ying. Xo'sh kiyamiz. Meni eshitdi, soyaga qaramang adashtiradi. Tepaga, tepaga. Tepaga, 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 tepaga. Kidi, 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 kidi. Xo'sh, demak, bizda g'oliblar jamoasi bu shartimizni birinchi bo'lib boshlab berishdi. Ular xo'sh, necha daqiqada bajarishdi? G'oliblar jamoasi ikkinchi shartimizni 2 daqiqaga 35 soniya vaqt ichida bajarishdi. Ofarin, qoyil, 35 soniya, lekin ularda jarima bor. Gapirib qo'ydi. Ularni eshitma, bu deb qo'ydi. Ha. Shuning uchun ham 10 qo'shiladi. 10 qo'shiladi, 2 daqiqa yo 45 soniya. 45 soniya. Demak 5 soniyaga yanishdim. Xo'sh. Demak, keyingi jamoa yoshlik jamoasi. Ularga xalal beradi. G'oliblar. Sizlarga qo'tib olinglar. Joyni egallaringiz, kelinglar. Tayyormisiz? Vaqt ketdi. Tepaga. Tepaga, tepaga. Orqaga, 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 orqaga. Yo'q. Orqaga, orqaroq. Oldiroq, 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 og'ayin, oldiroq. Tepaga, tepaga. Orqaga, orqaga. Ko'taring, orqaga. Yonga, yonga, yonga. Orqaga, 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 orqaga. Orqaga, orqaga. Keyin. Keyin, keyin, keyin. Orqaga, orqaga. Keyin. Bo'ldi, keyingi ishtirokchi. Keyingi ishtirokchi. Marhamat. Vaqt ketyapti. Tepaga, tepaga, tepaga. Chopni uchidan ushlang, chopni uchidan ushlang. Aha. Orqaroq. Kiydi. Shurasa, shurasa, shurasa. Orqaroq, orqaroq. Kiydi. Shurasa. Kiydi, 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 kiydi. Kiydi, keyingi ishtirokchi. Marhamat, marhamat. Marhamat, uchinchi ishtirokchi. Siz bemalol ushlab olishingiz mumkin. Bu soch tepaga itarib yuboradi. Aha, chopni uchidan ushlang, ko'taring tepaga. Tepaga, teparoq, teparoq, teparoq. Yo, soyga qaramang, adashtiradi. Shur endi, shur endi. Shur. Tepaga, tepaga, tepaga. Shuravering. Bosh ko'taring. Shur endi, shur endi. Tepaga, tepaga. Yaxshi. Tepaga. Shur endi. Shur, shur, shur. Soyga qaramang, adashtiradi. Meni eshiting, tepaga. Bosh ko'taring. Shur endi, shur endi. Bosh ko'taring, bosh ko'taring. Shur, shur, hop, shur. Bosh ko'taring tepaga. Boshni ko'taring tepaga. Ha. Shuraga. Yordam berishyapti ular. To'g'ri gapirishyapti. Teparoq, teparoq, teparoq. Oo! Bo'ldi, keldi. Ofarin. Ikkinchi jamoamiz yoshlik jamoasi. Ikkinchi shartimizni 3 daqiqa yu 6 soniyada bajarishdi. Yaxshi. 3 daqiqa yu 6 soniya. Yaxshi. Endi navbat keyingi jamoaga. Marhamat. Ideal jamoasi. Ideal jamoasi. Ideal jamoasi tayyor bo'lsa, vaqtimiz 0lar. Vaqt ketdi. Vaqt ketdi. Qani? Tepaga. Tepaga. Soyga qarama desa, soyga qaray. Tepaga. Ko'taring tepaga. O'nga, o'nga. Ko'taring, ha. O'nga. Endi o'nga, tepaga ko'taring. Qo'lni tushirmasdan o'nga. O'nga. Orqaroq. O'nga. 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 Obar, obar. Sal tepa. Yuring. Kiydi. Kiydi, kiydi, kiydi. Keng ishtirokchi. Yaxshi. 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 Qalpoqni kiyamiz. Tezroq, tezroq vaqt ketyapti. Qani ketdi. Menga qara, ey, meni eshiting. Chapga, chapga, chapga. Soyga qarasangiz yordam bermayman aytdi. Kiyding, kiyding, kiyding. Tepaga, tepaga. Chur, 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 chur. Kiydi. Kiydi. Kiydi, yaxshi. Uchinchi ishtirokchi, qani tezroq. Yordam berishyapti. Menimcha raqib jamoada alami bor kimlarda. Olamiz. Olamiz, olamiz. Xo'sh, qani?
Chetda. Tepaga. Tepaga. Orqa. Ora. Chapga, chapga, chapga. Bunda tushirding. Tepaga. Chur. Orqaga. Chur. Orqaroq. Sharq tushyapti tepaga. Chapga. Oldiroq. Chapga. Chapga. Orqaroq. Soyaga qaramang. Tepaga. Orqaga. Unga. Orqaga. Orqaga. Soyaga qaramang. Oldiroq. Unga. Orqaroq. Yo'q, Shomal. Ko'taring. Chapga. Tushur. Tushur. Oldiga. Tushur. Keldi. Vaqt bo'ldi. Xo'sh, demak, ideal jamoasi ikkinchi shartni qancha vaqtda bajarishi? 2 daqiqa yo. 46 soniyami? 1 soniyaga o'tib ketishdimi? 2 daqiqa yo. 46 soniya. Vaqt ichida bajarishmadi. Aha, nima bo'ldi? Nega xursandman? 1 daqiqa 36 soniya. 1 daqiqa 36 soniya. Qoyil. Demak, o'z-o'zidan ma'lumki, yoshlik jamoasi ikkinchi shartimizda 1 ballni qo'lga kiritdi. 1 ballni qo'lga kiritdi. Daqiqa nechchi edi? 3 daqiqa 36 soniya. 3 daqiqa 36 soniya. 1 ballni qo'lga kiritdi. 2 ballni 2 daqiqa 45 soniya. Jarima bilan birgalikda. G'oliblar jamoasi 2 ballni qo'lga kiritdi g'oliblar va 1 daqiqa 36 soniya vaqt ichida shartimizni bajarib 3 ballni qo'lga kiritishdi ideal jamoasi. Afarin, qoyil. Ana endi hali oldinda 3-chi shart bor. 3-chi shartga biz tayyorgarlik ko'ramiz. Sizlar biroz dam olinglar. Biz Udabromni show dasturining 3-chi shartiga ham yetib keldik. 3-chi sharti nima qilsam ekan degan shart. Ha, kalla qashlaydigan shart. Chunki oldimizda bir stol surprizlar turibdi. Buni ichida nima borligini biz bilamiz, lekin nima qayerda joylashganligini bilmaymiz. Eng asosiy maqsadimiz, hurmatli ishtirokchilar, mana bu yerda turgan rangli kartochkalarni qo'lga kiritish. Qaysi jamoa ishtirokchilari birinchi bo'lib 3 ta rangli kartochkani mana shu idishlar ostidan topa olsa, demak, o'sha jamoa 3-chi shartimizda 3 ballni qo'lga kiritadi. G'olib bo'ladi 3-chi shartimizda. Lekin bu rangli kartochka degan yozuvdan boshqa yozuvlarimiz ham bor. Albatta, biz bu yerda qo'shiqlar eshitishimiz mumkin. Bu yerda she'r aytib bering deb yozilgan bo'lsa, sport elementlar nima jarishimiz mumkin. Balkim maymunni o'xshatib bering, mushukni, kuchukni, bilmayman. Tutqich bo'lib sayrang. Balkim. Keyin mana bunaqangi kubiklarimiz ham bor. Bir-birimizni yuzimizga maza qilib kubik surishimiz mumkin. Shakarli unlarimiz bor. Shakarli unimizni yuzimizga bejab qo'yishimiz mumkin. Limon. Voy. Nordongini. Limonlarimiz. Ha, keyin ehtiyot bo'lasizlar. Bizda jarimalar bor. Jarimalarimiz nima? Mana shu idishlarning ichida bilmayman, nechtadir bo'sh idish bor. Ichida hech narsa yo'q. U nimani bildiradi? U jarimani bildiradi. Jarimamiz bu rangli bo'yoqlar. Xullas, jarimaga tushgan odam yuziga rasm chizdirtiradi. Shart tushunarlimi? Tushunarli. Unda bo'lsa shartni boshlasak bo'ladi. Endi ishtirokchimiz, qani keling. Ikkinchi shartimizda g'alaba qozongan jamoa. Albatta. Qaysi birini tanlaysiz? Javob. Marhamat, birini tanlang. Oling. Oparli. Buni oling. Demak, birinchi urinish rangli kartochka. Qoyil, yaxshi. Ideal jamoasida birinchi rangli kartochka. Marhamat. Birinchi urinishda qoyil, marhamat joyingizni egallang. Keyingi ishtirokchi, keling. G'oliblar jamoasida bitta rangli kartochka ketdi. Qaysi birini tanlaysiz? Endi nechtadir qolgan? Oling. Ochamiz. Qoyil. Nima bo'lyapti? Ey! İkinci rengli kartışka. İkinci jamoa, ikinci rengli kartışka. Oğlumlar jamoası. Nakot hiç kim jarimaga tortilmaydi, men qo'rqib ketyapman. Xo'p, shoshdingiz. Ey, yoshlik. Qaysi biri? Rengli kartışka. Rengli kartışka. Har bir jamoa rengli kartışkani qo'lga kiritdi. Qalqamay joyingizda ekanlar. Xo'sh, demak. Yana oq qog'oz. Yo'q. Kartugür. Rengli köpik. Hoppa köpik. Demek köpik. Hoş. Bana fayat. Kelin. Yeterken. Hoş. Kanı. Barakel. Kolda komasın. Kolda komasın. Ana. Hoş. Dayar mısınız? Kaysi birin talliyiz? Kaysi biri. Olin. Olamız. Demek bizde limon. Limon. Hoş. Halen. Uzları yer. Kanı.
Kırpasga karamayın. Yok, bıçağı bile yavarış gerek. Top taze. Ekolojik toza maksulat. Aa, kopiden hem yalı var orada. Hoş. Doğum etamız, talliyimiz. Kaysi bire? Başlık zamanı. Kaysi bire? Kaysi. Bana şu. Olin. Bana şu mu? Anır mı? Almıştır. Açın. Hiç. Yeah. Yok. Demek carime. Carime. Tahtta kalın. Hoş, hoş muyumuz? Bana. Uzumuz bilemez. Ne kadar kısalar kıladılar şimdi. Ganim de koştuğun için. Smal. Ana, smal, kızıl rengi. Şimdi... O zingiz gene mi buyurarken? Demek başka narsa bu arada. Kaçsı biri, kaçsı biri? İftat böyle, iftat böyle, iftat böyle, iftat böyle. Bana şu mu? Anlık mı? Demek bizde... Acımanya! 20 marotaba Acımanya. Acımanya, merhamet. Meydan ne gel lan? Sayar mısınız? Bir gelikti sanayımız. Kette, bir, iki, üç, dört, beş, altı, kellerini kurtarın. Sekiz, dokuz, kellerini kurtarın. Boş diga da hazır. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Yakşı şart bacarıldı. Bravo. Devam etmemiz. Kaysi bir taliz. Bana şunu mu? Olayım. Hoş, oku dize. Kopik. Kapa bu ne işte? Oy, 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 oy. Kani? Kakakar, nasıl peki? Kani, oho, yara şerken. Merhamet. Kaysi birin terliyiz? Bana şunu mu? Olayım, olayım, özüz olayım. Olayım. Anık mı? Birin. Şekerli kukun. Merhamet. Hoş, şekerli kukun. Şomol gelip de karın. Şomol, şomol. İşte. Yakşı, canınızı ne gelin? Hop. Kanı, kaç birin tanıyız? Birin olayım. Aferin. Rengi kartışka. Diğer cabası da, ikinci rengi kartışka. Yakşı. Hayır. Kutulup kaldılar. Hoş. Hoş. İdeal olduğunu uçuk etti, kalıplar. Olayım. Olamız? Olayım. Afsus. Afsus. Bu yerde... Demek ya. Rengli kartışka diye bir hazır gel. Yakşı. Bu da ideal caması bilen. Kalıplar caması bize kattık birleşti yaptı. Hay. Olayım. Aferin. Koyun. Rengli kartışka. Koyun. Neşte bolle. İki bolle. Kısap tengileşti. Kaysi biri? Beşteden biri. Bana şu mu? Bu mu? Bir, iki, üç. Hoş, demek sizlerde rengli kartışka var mıydı? Neşteydi? İkide. Bankrot bol seni mi bulardı? Rengli kartışka kaçıp gelardı. Ha, demek bizde afsus ki rengli kartışka. Rengli kartışka. Aferin. Olublar cemosu rengli kartışkanı kolge kırıttı. Olublar cemosu da neşte buldu? Üçte. Üçte buldu, şartımızda tark etişe doğru. Hoş, demek bizde iki de kaldı. Yaşlı zaman. Kaysi birini terliyemiz? Kaysi birini terliyemiz? Karim, bitti var, iki de var. Kaysi biri? İki tane gidiş bu hareket. Hoş, kaysi biri? Bir tane gidiş bu hareket. Bunusu, yakşı. Bu oldu, yakşı. Hoş, demek bizde... Rengli kartışka. Rengli kartışka! Hoş, demek sizge markamatta rengli kartışkanı topuşturamız. Üçte buldu mu? Üçte buldu. Yakşı. Oz-ozda uçucu şartımız şu yerden nihayesine yetti. Aha, demek yaşlık cemaası iki balını kolye kırdı. İki balını kolye kırdı. Hoş, oyunumuz en ahırki nokta geçe vardı. Bitti, iki tane idiş kalıyordu. Şunlardan birini tallaş gerekti. Tallaştı, ular iki balını kolye kırdı. Doğru. Üçüncü şartımız neticelerine göre üç balını galiblar cemaası kolye kırdı. Hoş, galiblar cemaası yani galiblik kılıçtı. Uzarını kursatı alıştı. Aha, keyin yoshlik jamoasi 2 balni qo'lga kiritdi dedik va 1 balni ideal jamoasi qo'lga kiritdi 3-chi shartimizda. Ana endi umumiy hisob kitobni e'lon qilamiz. Demak, biz uddaburonmiz shou dasturining umumiy hisob kitobi qanday? 4 balni qo'lga kiritgan jamoa bu yoshlik jamoasi. Yoshlik jamoasi. Qoyil. 4 bal. Xo'sh, demak bizda 2 İki oran sahipleri var. Sahipleri var. Bunlar 6 balını kolge kırıtken cemaat. Yani
Gavi jamoasi. Lol jamoasi. Gavi jamoasi. İdeal, ideal jamoasi. İdeal jamoasiga qarab turibman, hozir mana bitti. Hammasini yuzida bir nimalar chaplangan. Tabassum. Demak, bugungi show dasturimizda g'oliblar bor, bu ham bo'lsa g'oliblar. G'oliblar jamoasi. 8 balni qo'lga kiritishdi. Eng asosiysi bugun kayfiyatimiz a'lo darajada bo'ldi. Dasturimiz ham ko'tarinki kayfiyatda, ko'tarinki ruhda o'tdi. Ha, aziz teletomoshabinlar, biz Uddaburonmiz show dasturining asosiy maqsadi ham qayta-qayta aytamiz, o'zga soha vakillarini, yoshlarimizni vaqtlarini unumli o'tkazib, qiziqarli shartlar bilan ularni kayfiyatini ko'tarish. Bu ishtirokchilar orqali sizning ham kayfiyatingizni ko'tarishdir. Agar bugun sizning yuzingizga ozgina bo'lsa-da tabassum, quvonch bera olgan bo'lsak, biz maqsadimizga erishgan deb hisoblaymiz o'zimizni. Xo'sh, demak, bugungi biz Uddaburonmiz show dasturi o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan keyingi biz Uddaburonmiz show dasturida ko'rishguncha sog' omon bo'linglar. Xayr. Xayr.